Allah'ım, Allah'ım farzand versin bandasiga. Mayli urab katta qilsin jandasiga. Bir kun kelib mard maydoni o'g'lon bo'lsin, o'z iliga ega bo'lsin, sarbon bo'lsin. Farzandlarimizni yangi yil bayrami muborak bo'lsin. Albatta sizlar farzandlarimizdan qolaversa ajoyib san'atkor, yosh san'atkor ukamiz. Qolaversa hozirgi kunda o'zining muxlislarini ancha oldin yuragidan zabt etishga ulgurgan san'atkorlar. Albatta o'zlaringa yaxshi tanish, siz sevgan, biz bilgan Isoqiblar sulolasini davomchilaridan. Aslida Isoqni farzandi kutib olasizlar. Ikromjon Jabborov. GVS studiyasi namoyish etadi. Ko'k dalam, ko'm-ko'k dalam, ozod diyorim dalasi. Bir tomon qaynar buloq, bir yonda oyning shulasi. Bunda bulbul chaqchag'i, bunda ko'nglim nolasi. Handalak hidi bilan ulg'aydi o'zbek bolasi. Hayat, gül gül hayat, hamisha bor bo'lgin hayat. Baxtime küs tegmesin, menge yar bo'lgin hayat. Tarqalib, mastuplanib, jamlanib, qarjolasib. Bir tanu, bir jon bo'lib, ko'paydi o'zbek bolasi. Barcha yer, barcha bulut, barcha osmonga shukr. Menga taqdir tuhfasi, nurli makonga shukr. Pishmagay, to'kilmagay, sochlaring bir tolasi. Yurt uchun hech narsadan qaytmaydi o'zbek bolasi. Oh, hayot, gul gul hayot. Bir yonda oyning shulasi, dala to'la bilanchak, oftob uning doyasi. Ko'p dalada rizq terib, xalq bo'ldi o'zbek bolasi. Biz axil, olam axil, gulu giyohlar axil, tog'dagi toshlar axil, bog'da yaproqlar. Yeah.
Jesus birinchi raqamli video studiya. Tanlovda adashmang. Rahmat. Ikromjon, tushmaytiring. Ikromjon, bu yerdan keling. Azizlar, bitta guldiroq qarsaqda yemaysizlar. Ikromjon Jabborov. Xudo xohlasa shu kunlar yetib, xotta Alijon bobosiday, Maqsud amakisiday, qolaversa Vohidjon Soqovlarday ajoyib san'atkorlar bo'lib yakka bog'imizni butun O'zbekiston vohasiga tanishtiradigan san'atkorlar bo'lsin. Umr bersin Xudoyim, g'urur bersin Xudoyim. Ko'zimning nuri shu farzandni Alloh asrasin doim. Mening shirin erkatoyim jasur yigit bo'ladi. Hali qarab turasizlar, yakka bog'lik san'atkorlar bir taraf bo'lasizlar. Bu olamga tanilguvchi Shirali Jo'rayevday, Ozodbek Nazarbekovday insonlar bo'ladi. Ko'zim tegmasin tuf-tuf, so'zim tegmasin so'zim. Hech bo'lmaganda aslidan akaday yakka boqqa xizmat qiladigan san'atkorlar bo'ladi. Bitta guldiroq qarsaqda yemaysizlar.